Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Arab alifbosi va fonetikasi turkumidan navbatdagi 7-darsimiz al-lug'at al-arabiyyatu ad-darsu as-sabi'u. Demak, 7-dars. Darsimiz jim, xa, vov va del harflariga bag'ishlanadi. O'z-o'zidan rejamiz ham mana shu to'rtta harfni o'z ichiga oladi va har bitta harfni alohida ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi reja jim harfiga, ikkinchi reja xa harfiga, uchinchi reja vav va to'rtinchi rejamiz dal harfiga bag'ishlanadi. Demak, jim harfidan boshlaymiz. Jim harfi J undosh tovushini ifodalaydi. Arab alifbosining 5-harfi bo'lib, talaffuz jihatidan o'zbek tilidagi J tovushi kabi talaffuz etiladi. To'rt ko'rinishli harf, abjad hisobi 3. Demak, siz bu yerda harfning alohida ko'rinishini ko'rib turibsiz. Jim. Jimni harakatlar bilan o'qilishi. J, J, Ju. Demak, jazarun, jazer so'zi olingan. Bu sabzi degan ma'noni beradi. Alohida shakli, so'z boshidagi shakli, so'z o'rtasidagi shakli va so'z oxiridagi shakli taqdim etilyapti. Demak, jim, ha va xa harflari kabi demak bir xil ko'rinishga ega. Biz ha harfini ko'rib chiqdik. Demak, jim u yerda nuqtasi bilan farq qiladi. Hada hech qanday nuqta bo'lmasa, jimda tagiga bitta nuqta qo'yamiz. Demak, bu yerda eng pastki ikki qatorda harfning qaysi qismi satrdan tepada, qaysi qismi satrdan pastda bo'lishi ko'rsatib o'tilgan. Bu alohida shakliga taalluqli. So'z boshidagi va so'z o'rtasidagi shakllar esa to'liq satrdan tepada yoziladi. Demak, so'zlarni ko'rib chiqamiz. Jabalun, jabal, tog'. Bu yerda so'z boshida kelyapti. Najmun, najm, so'z o'rtasida. Jamalun, jamalun, tuya. Bu yerda ham so'z boshida. Ajal. Demak, so'z o'rtasida bo'lsa-da, jim. Bu yerda alif o'zidan keyingi harfga ulanmaganligi sababli jimning so'z boshi ko'rinishini yozamiz. Ajal. Bu ha, shunday, albatta ha degan ma'nolarni beradi. Saljun, saljun, salj. Bu qor. Bu yerda so'z oxiridagi ko'rinishi yozilgan. Hajarun, so'z o'rtasi ko'rinishi kaklik degan ma'noni beradi. Navbatdagi harfimiz xal harfi. Yuqorida aytganimizdek, ha, jim va xa harflari demak bir-biriga o'xshash bo'lib, faqat nuqtalariga ko'ra farqlanadi. Arab alifbosining 7-harfi o'zbek tilidagi qattiq x kabi talaffuz qilinadi. To'rt ko'rinishli harf. Abjad hisobi 600. Demak, xa harfi harakatlar bilan o'qilganda xa, xi, xu, xubzun, xubz, non. Alohida shakli, so'z boshi, so'z o'rtasi va so'z oxiridagi shakllar va yozilishi ko'rsatilgan pastki ikki qatorda, demak, tepadagi nuqtasiga ko'ra farqlanadi. Xa. Xa harfi ishtirokidagi so'zlar. Birinchisi, xoli so'z boshidagi holati. Xal tog'a degan ma'noni beradi. Munxalun, munxalun bu elak. Munxal so'z o'rtasidagi ko'rinishi. Axun so'z oxirida bo'lsa-da alohida ko'rinishni ishlatganmiz, chunki alif o'zidan keyingi harf bilan qo'shilmaydi. X oxirida kelyapti, undan keyin harf yo'q. Shunga alohida shakli olingan. Axun, ax bu aka yoki uka degan ma'noni beradi. Keyingi so'z uxtun. Bunda ham alif o'zidan keyingi so'zga qo'shilmaganligi sababli xa so'z boshi ko'rinishini olyapmiz, chunki ax, ya'ni axundan farqli tarzda bunda yana bitta harf bor. Shu sababli so'z boshi shakli olinmoqda. Uxtun. Keyingi so'z milxun, milx, milxun. Uxtun opa, singil degan ma'noni bersa, milx, milxun so'zi suyak ko'chishi, chiqishi ma'nolarini beradi. Hamda luhmun, bu yerda so'z o'rtasi.
dagi shakl olingan. Bu akula degan ma'noni beradi. Akula degan ma'noni beradi. Keyingi harfimiz vovun harfi. Bu V tovushi va cho'ziq U unlisini ifodalaydi. Arab alifbosining 27 harfi. Arab tilida V lab tish tovushi emas. Ya'ni uni talaffuz qilganimizda lablarimiz dumaloq holatda bo'ladi. V. Harf ikki ko'rinishli, abjad hisobi 6. Demak, biz harakatlar bilan o'qiymiz. Va fatha bilan, kasra bilan uy hamda nomma bilan u. Demak, alohida va so'z boshi shakllari bir xil, hamda so'z o'rtasi va so'z oxiri shakllari bir xil. Pastda qaysi qismi satrdan tepada va qaysi qismi satrdan pastda bo'lishi ko'rsatib o'tilgan. Demak, dumaloq qismi satrdan tepada yoziladi. Bu yerda tepada vardatun so'zi olinyapti, ya'ni shu harf ishtirokidagi atirgul degan ma'noni beradi. Vav harfi ishtirokidagi so'zlar. Vajhun, vajh, yuz. Demak, bu yerda alohida va so'z boshi shakli. Keyingisi lavnun. Bu so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli. Lavnun. Keyingisi ham huva. Bu ham demak so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli. Demak, so'zlarning tarjimasi qavs ichida berilmoqda. Xavqun yoki xavq. Xavqun. Xavq. Bu shaftoli. Bunda demak so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli berilmoqda. Endi bu yerda u cho'ziq uni ifodalagandagi holat tutun. Tutun. Tut, ya'ni tut ma'nosini beradi. O'zbek tilidagi meva va daraxt ma'nosidagi tut. Bu yerda so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli olingan hamda visadatun so'zi yostiq so'z boshi shakli alohida va so'z boshi shakli olinmoqda. Keyingi harfimiz dalun harfi D tovushini ifodalaydi. O'zbek alifbosining 8-harfi hisoblanadi. Arab alifbosining kechirasizlar. Arab alifbosining 8-harfi hisoblanadi. O'zbek tilidagi D kabi talaffuz etiladi. Ikki ko'rinishli harf, abjad hisobi 4. Demak, dal harakatlar bilan o'qiganimizda D fatha bilan, kasra bilan di, domma bilan du. Darajatun. Bu velosiped degan ma'noni beradi. Alohida va so'z boshi shakli bir xil, so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli bir xil. To'liq satrdan tepada yoziladi. Hamma shakllariga taalluqli bu. Del ishtirokidagi so'zlar. Dub yoki dubbun. Bu yerda demak so'z boshi va alohida shakli. Keyingisi dalvun. Dalvun. Bu yerda ham alohida va so'z boshi shakli. Keyingi so'zimiz jeddun. Jeddun. Bu yerda so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli. Mahdun. Mahdun. Bu yerda ham so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli berilgan. Hamda badanun. Badanun. Bu yerda ham so'z o'rtasi va so'z oxiri shakli berilgan. Demak, quyidagi so'zlar orqali siz dalni so'zdagi holatdagi so'zdagi holatlarga qarab yozilishi, ya'ni so'z alohida, so'z boshi, so'z o'rtasi va so'z oxiridagi yozilishini ko'rdingiz. Harf ikki ko'rinishli bo'lganligi sababli alohida va so'z boshi ko'rinishi bir xil, so'z o'rtasi va so'z oxiri ko'rinishlari bir xil tarzda yoziladi. Hurmatli talabalar, mavzuni mustahkamlash uchun quyidagi savollarni taqdim etganmiz. Birinchi savol: jim harfi necha ko'rinishli harf? Ikkinchi savolimiz: H harfi ko'rinishlarini yod oling. Uchinchi savol: Vav harfi qanday tovushlarni ifodalaydi va ko'rinishlarini yod oling. Va nihoyat to'rtinchi harfimiz: Dal harfi necha ko'rinishli harf? E'tiboringiz uchun rahmat. Mustaqil tayyorlanishingiz uchun esa quyidagi adabiyotlar taqdim etilmoqda. Ularni ekraningizda ko'rib turibsiz. Hurmatli talabalar, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.